Nursulton Nazarboyev Markaziy Osiyo davlatlari konsultativ uchrashuvi faxriy raisi etib saylandi. Toshkentda bo'lib o'tgan mintaqa mamlakatlari rahbarlarining tor doiradagi uchrashuvi natijasida bir ovozdan shunday qarorga kelindi. Sammitda shuningdek tomonlar mintaqaviy hamkorlikda e'tibor qaratilishi lozim bo'lgan asosiy nuqtalarni belgilab oldi. Bir zumda xavfsizlik muammosi keskinlashishi mumkin bo'lgan vaziyat juda tez o'zgarayotgan sharoitda o'zaro ishonch asosida ish yuritish zarurligi ta'kidlab o'tildi. Qozog'iston birinchi prezidenti qator takliflar kiritdi. Ularning asosiy mazmuni Markaziy Osiyo davlatlari hamkorligini mustahkamlash. Тогда мы в октябре или в ноябре могли бы встретиться и поднимает все лодки. Я предлагаю подумать. Men 5 tomonlama formatda yaxshi qo'shnichilik, hamkorlik, umuman olganda 21-asrda Markaziy Osiyoni rivojlantirish to'g'risida shartnoma tuzishni taklif qilaman. Bu haqda o'ylashimiz zarur. Zero, bunday shartnoma hali yo'q. Agarda biz davlatlar, xalqlar manfaatlari yo'lda kelisha olsak, shartnoma aynan 5 tomonli bo'lishi kerak. Mazkur asos bo'luvchi siyosiy hujjat o'zaro munosabatlarimizning asosiy tamoyil va maqsadlarini o'zida aks ettirishi lozim. Shartnomaga albatta tomonlar suverenitet va mustaqilligini, hududiy yaxlitligini o'zaro hurmat qilish haqida bandlar kiritiladi. Qozog'iston ilk bora xalqaro ko'rgazmalar byurosi qo'mita raisi etib saylandi. Parijda bo'lib o'tgan byuro bosh assambleyasi 166 sessiyasida mamlakatimiz uchun ovoz berildi. Respublika kelasi bir necha yil davomida eng yirik xalqaro tashkilotlardan birining ishida faol ishtirok etishi kutilmoqda. Ekspertlar fikricha xalqaro ko'rgazmalar byurosi nufuzi tobora ortishi mumkin. Qozog'iston katta muvaffaqiyatga erishgan ajoyib ko'rgazma tashkil qildi. Mamlakat Expo'ga tayyorgarlik davom etgan bir necha yil mobaynida byuro ishida muntazam qatnashdi. Bugungi kunda bizni do'stlik, ishonch, birgalikda bajarilgan ishlar rishta bo'lib bog'lab turibdi. Qozog'istonning Expo o'tkazish borasidagi ulkan tajribasi qo'mitaga yetakchilik qilishda albatta asqatadi. Yangi ish boshda turgan mamlakatingizni qutlashni istardim. Xalqaro ko'rgazmalar byurosida aytilishicha, bu yutuq tasodifiy emas. Qozog'iston Expo 2017 ni kutilganidan ziyod o'tkazgani uchun xalqaro e'tirof va eng yuqori baho olgani sir emas. Shu tariqa dunyo miqyosida ixtisoslashgan ko'rgazmalar trendiga yo'l ochildi. Bosh assambleya a'zolari aytishicha, boshqa mamlakatlar kelajakda Qozog'iston tajribasidan foydalanish niyatida. Dans le monde, on a bien sûr beaucoup de problèmes politiques. Umumjahon yoki ixtisoslashgan ko'rgazma barcha mamlakatlarga 3 yoki 6 oy davomida barcha siyosiy nizolarni unutib, insoniyat uchun muhim mavzular ustida birgalikda ishlash imkonini yaratadi. Unda faqatgina tinchlik o'rnatish emas, balki bizni birlashtiruvchi masalalar, birgalikda bartaraf etish mumkin bo'lgan muammolarni muhokama qilish, sayyoramiz va insoniyat uchun muhim bo'lgan loyihalar, g'oyalarni baham ko'rish, oldimizdagi asosiy vazifalarni bajarish mumkin. Texnologiyalar rivojlana borishi tufayli ilg'or tajriba almashish maydonchasiga aylanadigan umumjahon ko'rgazmalari ahamiyati ham ortib boradi. Assambleya a'zolari bu masalada yakdil fikrga ega. Ekspodan keyin ham mamlakatimiz mazkur voqealar markazida qolishi esa Qozog'iston taraqqiyotiga ijobiy ta'sir ko'rsatishi shubhasiz. Qozog'iston hukumati bevosita xorijiy investitsiyalar oqimini 2 marta ko'paytirish niyatida mamlakat jozibadorligini oshirish uchun qonunchilik bazasi takomillashtiriladi. Xizmatlar yaxshilanadi. Masalan, xorijlik hamkorlar davlat xizmatlarini ingliz tilida olishi mumkin bo'ladi. Bular barchasi respublikada qabul qilingan maxsus yo'l xaritasida ko'zda tutilgan. AQSh tadbirkor doiralari respublikaga sarmoya kiritganlarni qo'llab-quvvatlashning shu va boshqa chora-tadbirlarini ijobiy qabul qildi. Make sure that the money that they put into the businesses are investorlar uchun ular sarmoyasi bir vaqtning o'zida ham biznes, ham mamlakat taraqqiyotiga sarflayotganini bilish juda muhim. Mablag'lar ko'zlangan maqsadlarga sarf qilinishi zarur. Albatta, har qanday investitsiya ma'lum darajada tavakkallarga bog'liq. Chunki bozordagi barcha jarayon, tabiiy ofatlarni oldindan hisobga olish mushkul. Muhimi, investitsiya daromad keltirishi uchun mamlakatda qulay shart-sharoit yaratilishi. Nafaqat Qozog'iston, butun dunyoda biznes shu asosda ishlaydi. And it's a problem that happens all over the world. It's not limited to Kazakhstan.
Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyoda investitsiyalarni rivojlantirish dasturiga 5 million yevro ajratadi. Bu loyiha iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti yordamida ro'yobga chiqariladi. Ekspertlar aytishicha, bugungi kunda mintaqa xorijiy kapitalni jalb qilish uchun juda katta potensialga ega. Markaziy Osiyo davlatlarida ish yuritish iqlimi yaxshilanmoqda. Yevropa Ittifoqi dasturi natijalariga muvofiq iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti indikatorlari bo'yicha Markaziy Osiyo davlatlari reytingi ko'tarilishi, jumladan savdo tartibi soddalashishi va ma'muriy to'siqlar kamayishi kutiladi. Для всех стран Центральной Азии. Бірінжіден, біздің бұл ташкілаттағы фаолиятымыз хусуси сектор. Айнықса, кичік ва орта бизнес сахасыда тәдбіркарлікні рваждандырышке қаратылген. Чүнкі Маркази Асия мамлекетлері үчін иқтисади фаолиятті диверсификацияләш ва бәдлік жуда мұхым. Айны вақты яңы секторлар, иқтисади фаолиятның яңы түрләрі, яңы фирмалар яратылыш үшін шарайд зарур. Біз бизнес хуқи мұхуты бойыча, ішіміздің дәсләпкі басқычының якүнләйіпіз. Келесі ел март айыда Маркази Асияның барча мамлекетлері арасында өз бахайымызды мұхакима қыла бастаймыз. Шу білен бірге, һәр бір хүкімет білен келгісіде ішләш үшін 2-3-те үстувар юнәлішіні білгілеп аламыз. Qozog'iston va Qirg'iziston shunchaki qo'shni emas, strategik hamkor mamlakatlar. Joriy yilda respublikalar orasidagi tovar aylanmasi 530 million dollarni tashkil qildi. Kelajakda bu raqam 1 milliardga yetishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda ikki davlat o'rtasida 1100 qo'shma korxona mavjud. Anton Rip o'zaro biznes hamkorlikning ijobiy jihatlarini anglab yetgan tadbirkorlardan. Uning ishlab chiqarishi 6 yil davomida mahsulot hajmini bir necha marta oshirishga muvaffaq bo'ldi va bozordagi bo'sh o'rinni egallay oldi. Поняли, что на нашем рынке нету подходящего материала. Bozorlarimizda shu jumladan Qozog'istonda buyurtmachi mablag'ini tejaydigan va ayni vaqtda binolarda issiqlik sarfini kamaytirishga imkon beruvchi materialga ehtiyoj borligini ko'rdik. Tabiiyki, bu muammoni hal etishga harakat qildik. Qozog'istonda 100tacha qirg'iz kompaniyasi faoliyat yuritadi. Qirg'izistonda turli sohalarda ishlab turgan Qozog'iston kompaniyalari soni esa 10 marta ko'p. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish, qayta ishlash, go'sht tayyorlash bo'yicha ishlayotganlar ko'p. Har yili, har kuni davlatlar orasida tovar aylanmasi ortib bormoqda. Ekspertlar aytishicha, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida birgalikda ish yuritish va bojxona to'lovlari bekor qilinishi ham mamlakatlar o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik kengayishiga turtki berdi. Qirg'iziston iqtisodiyot vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, 2018-yildagi tovar aylanmasi avvalgi yildagidan 10% yuqori bo'ldi. Joriy yilda u yana 12% o'sadi. 2020-yilda analitiklar fikricha bu tendensiya saqlanib qoladi. Poytaxtda Qozog'iston tranzit potensialini oshirishga xizmat qiluvchi yirik loyiha ishga tushirildi. Shahar halqa yo'li qismlarini bir-biriga bog'lovchi janubiy-g'arbiy aylanma yo'li tranzit avtotransportlar Nursulton shahriga kirmasdan o'tib ketishi uchun imkoniyat yaratadi. Katta aylanma yo'lning umumiy uzunligi 87 kilometrni tashkil qiladi. Kengligi 7,5 metr. 4 palasali trassa orqali har kuni o'rtacha 7000 ta avtomobil o'tishi kutilyapti. Ta'kidlash joizki, loyihaning to'la-to'kis yakunlanishi kelgusi yil yoziga rejalashtirilgan. Nurli yo'l dasturiga ko'ra, uni Qozog'iston va Xitoy kompaniyalari ishga tushiryapti. Строительство кольцевой дороги является сложнейшим инженерным проектом. Халқа йолы құрылышы мұраккеб мұхандисі лойхасы болып, онда автомобильлер бір-біріге чап беріші үшін айланыш жойлары ва көпріклер құрылген. Ровожыға қызмат қылады. Пойтақ транспорт тізімінің самарадорлығыны ашырады. Нұр кәбі пойтақты тарқала деген, марказ жануб, марказ шарк, марказ ғарб хапсіз ва сфәлді автомобиль йоллары құрылыш лойхасы ройопке чықарылышы шымалдан жанубке, шарқтан ғарбке кесіп өтіш имкониятыны тамылап. Innovatsiyalarni ishlab chiqarishga qanday kiritish, barcha-barchasini qanday hisobga olish mumkin? Qozog'iston sanoat korxonalari vakillari yirik Janubiy Koreya kompaniyalari tajribasini o'rganmoqda. Akseleratsiya dasturi Qozog'iston sanoat va infratuzilmalar vazirligi hamda innovatsion texnologiyalar parki tomonidan tashkil qilindi. Vazirlik tarqatgan ma'lumotga ko'ra, 2025-yilga borib, mamlakatimiz 3.0 sanoati darajasiga yetishi rejalashtirilgan. Именно корпоративный дух, корпоратив. Корейские компании – корпоратив рух, корпоратив интерес билан ажралиб турады. Улар амалда илмий изданишларга өз ялпи ички маҳсулотидан 4% сарфлайди. Шуни ҳам айтиш керакки, Қозоғистонда бунга анча кам маблағ ажратилади. Инновацияларга имкон қадар кўпроқ харажат қилиш зарур. У нас была цель посмотреть,
Bizda Koreys mo'jizasiga erishgan odamlar qanday ishlayotgani, faoliyatga qanday yondashayotgani, bunday olam shumul yutuq siri nimada ekanligini ko'rish istagi bor edi. Bu yerda ekanman diqqatimni tortgan jihat shu bo'ldiki, asosiy e'tibor odamlarga, ishni tashkil etishga qaratilar ekan. Большой упор делается на исследовательскую часть. Qozog'istonning dokumentolog elektron hujjat aylanmasi va biznes jarayonlarini avtomatlashtirish tizimi mualliflari Edo bozori 2019 konferensiyasida bosh hamkor sifatida ishtirok etdi. Ular bu yerda ikkita mahsulot taqdim qilishdi. Flagman mahsulot dokumentolog platformasi va uning yengillatilgan shakli bo'lgan DocuLite tizimi. У нас очень много наработок. Те, которые могут быть. Bizda anchagina ishlanma mavjud. Ular qatorida Rossiya biznes uchun qiziqarlilari ham yetarlicha. Ikkinchidan, biz Rossiyada hujjat aylanmasi tushunchasi bizdagidan birmuncha farq qilishini ko'rib turibmiz. Funksional nuqtai nazardan qarasak, bizning ishlarimiz mazkur bozorda taqdim etilganlariga nisbatan raqobatbardosh deb ayta olamiz. С теми, что есть на рынке сейчас. Dokumentolik xizmatlaridan bugungi kunda 7000 dan ziyod korxona foydalanadi. Ular qatorida milliy holdinglar, turli sohalardagi davlat va xususiy kompaniyalar mavjud. 2020 года вся отчетность, как налоговая, так и... 2020 yildan boshlab mamlakatimizda soliq bo'yicha ham, buxgalteriya bo'yicha ham barcha hisobotlar faqat elektron ko'rinishda taqdim etiladi. Bunday sharoitda biznesda imkon qadar tez ochiladigan hamda optimizatsiya bo'yicha qisqa muddatda yetarli natija bera oladigan qutu formatidagi kompakt mobil qarorlar qo'shimcha ustunlikka ega bo'ladi. Dokumentolog kompaniyasi aynan shu ko'rinishdagi jadal natijalarga erishishga ixtisoslashgan. Hozir jamoa xalqaro hujjat aylanmasi va yangi avlod ovozli yordamchi loyihasi ustida ishlayapti. Kompaniyaning eng yangi ishlanmalari 4-dekabr kuni Nur-Sultonda bo'lib o'tadigan Dokumentolog Technology konferensiyasida namoyish qilinadi. Noyob miniatyuralar, Qozog'iston Armaniston do'stligi timsoli, katta Eduard Terkazaryan guruch donalaridan badiiy kompozitsiya yaratgan. O'z ijodi orqali arman muallifi ikki davlat o'rtasidagi aloqalarni badiiylashtirishga harakat qildi. Eksponat bugungi kunda ijodkor arxivida saqlanmoqda. Bu ish bobomdan meros qolgan. O'z vaqtida uni topshirishga imkon bo'lmagan. Undagi barcha yozuvlar qozoq tilida. Boyterek ham, Ararat tog'i ham aks ettirilgan. Menimcha uning o'rni Qozog'istonda bo'lsa kerak. Я думаю, его место там, в Казахстане. Buyuk hunarmandning nevarasi, kichik Eduard Terkazaryan mikrominiatyura yaratish san'atini meros qilib oldi. Uning ishlari oilaviy ekspozitsiyada saqlanmoqda. Ko'rgazmada arman me'moriy yodgorliklarining eng mo'jaz namunasi Xachkarni ko'rish mumkin. U billur parchasiga o'yib chizilgan. Juda sinchiklab ishlangan asar namunalaridan yana biri tilla Napoleon. Lashkarboshining bo'yi atigi 0.5 mm. Shuni ham aytish kerakki, Terkazaryanlarning ko'plab ijodiy ishlari taniqli kishilar shaxsiy kolleksiyalaridan o'rin olgan. Masalan, Rim papasi Fransiskning Jahondagi eng kichkina portreti pontifikning o'ziga topshirilgan. Qozog'istonlik dasturchilar Ozarbayjon tilida bolalar uchun bilim beruvchi mobil o'yin ishlab chiqishdi. IQ Ushak deb atalgan yangi dastur 1 yoshdan katta bolalarga mo'ljallangan. Nağıllar, hikayeler öğretmek lazımdı. Onlar erken yaşta. Bolalarını gudakligidan turli zararli odatlardan ehtiyot qilishimiz kerak. Buning uchun ularda ertak hikoyalar, bolalarga atalgan zakovat o'yinlariga qiziqish uyg'otish zarur. Bundagi test savollari menimcha bolalarni mustaqil fikrlash, savollarga tez javob topishga o'rgatadi. Uşaqlara öğretici, uşaqlara xeyir programı çıxmağından çox şadam. Dastur haqida dugonimdan eshitgandim. Avval telefonimga o'rnatib oldim. Juda oddiy va qiziqarli dasturligini bildim. Unda bolalar bemalol tushuna oladigan rasmlar va so'zlar bor ekan. Ishlanma mualliflari aytishicha, dastur dastavval Qozog'istonda yashayotgan Ozarbayjon bolalari uchun tayyorlangan. Ammo Boku shahrida ham undan foydalanuvchilar topildi. Tillar o'xshashligi esa tarjimani osonlashtirdi. Farovonlik timsoli san'at namunasi. Samarqanddagi korxonalardan birida uylarda issiqni saqlash va bezatish uchun ishlatiladigan qadimiy kashfiyotlardan biri ishlab chiqarilmoqda. Ushbu ipak gilamlar fabrikasi o'zining ajabtovur mahsulotlari bilan O'zbekistonda ham, xorijiy mamlakatlarda ham dong taratgan. Istagan kishi bu yerda qo'l bilan yasalgan qadimiy hunarmandchilik mahsulotlarini sotib olish bilan birga gilam to'qish sirlarini ham o'zlashtira oladi. Shu
Чтобы сделать ручного ковра, надо будет сделать узелочков, повторю, а мы... Кол билан тоқилган гиламда тугун кўп бўлади. Биз одатда ишимиз пишиқ пухта бўлиши учун тугунни икки томонлама тортамиз. Унинг узилиб кетиши қийин. Гилам тоқишга ундаги тугунлар сони чизилаётган расм мураккаблигига қараб турлича вақт кетади. 1 квадрат метрни тоқиб тугатиш учун чевар 2 ойдан ярим йилгача вақт сарфлаши мумкин. Примерно 1 квадратный метр делается как минимум 2 месяца до 1,5 года.